Assalomu alaykum kanalimizning qadrli muxlislari. Suli, asal va sut. Suli bodrog'i parhezbob mahsulot, ammo u terimiz uchun ham yaxshi xizmat qiladi. Bu terimizni oziqlantiruvchi hamda tiklanishiga yordam beruvchi vosita, terining eski qatlamidan yengil tozalab, terini tozalashda yordam beradi. Uning yana bir afzalligi, suli har qanday turdagi teriga mos keladi. Suli quruq terini oziqlantiradi, muammoli terilardagi yallig'lanishlarni kamaytiradi. Suliga ozroq suv aralashtirib, yuzga niqob qilish mumkin. Ammo sovuq kunlarda unga asal bilan iliq sut qo'shgan ma'qul. Asal terini vitaminlarga to'yintirib, elastikligini oshiradi. Sut esa terini yumshatib, rangini yaxshilaydi. Salomat bo'ling!